Turkman qizga ketaver, bosh egmasman. Oldimga qaytib kelsang, kechirmasman. Turkman qizga ketaver, bosh egmasman. Oldimga qaytib kelsang, kechirmasman. Turkman ota 40 ta qamchi urganda, uzuringni aytib kelsang, boqmasman. Turkman ota 40 ta qamchi urganda, uzuringni aytib kelsang, boqmasman. Uzuringni aytib kelsang, boqmasman. Yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin. Yo'l bo'lsa-da, yo'l bo'lsa-da, mo'l bo'lsin. Yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin. Yo'l bo'lsa-da, yo'l bo'lsa-da, mo'l bo'lsin. Turkman yigit qilichini o'ynatsa, quyon bo'lib qocharingiz cho'l bo'lsin. Turkman yigit qilichini o'ynatsa, quyon bo'lib qocharingiz cho'l bo'lsin. O'zgalarga boqqanlarga tegmasman. Og'zidan suv oqqanlarga tegmasman. O'zgalarga boqqanlarga tegmasman. Og'zidan suv oqqanlarga tegmasman. Etagiga ketaversa ergashib, qoshlarini qoqqanlarga tegmasman. Etagiga ketaversa ergashib, qoshlarini qoqqanlarga tegmasman. Yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin. O'zbek qizin kamsitganga yo'l bo'lsin. Yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin. O'zbek qizin o'ksitganga yo'l bo'lsin. O'zbek qizi qayrilib bir boqmasa, manman degan maftun quli qul bo'lsin. O'zbek qizi qayrilib bir boqmasa, manman degan maftun quli qul bo'lsin. Manman degan maftun quli qul bo'lsin. Yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin. Yo'l bo'lsa-da, mo'l bo'lsin, mo'l bo'lsin. Yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin. Yo'l bo'lsa-da, mo'l bo'lsin, mo'l bo'lsin. Yo'llaringga chim bosaman, o'tmaysan. Men turganda turkman qizga yo'l bo'lsin. Yo'llaringga chin bosaman, o'tmaysan. Men turganda turkman qizga yo'l bo'lsin. Turkman qizga ketaver, bosh egmasman. Oldimga qaytib kelsang, kechirmasman. Turkman qizga ketaver, bosh egmasman. Oldimga qaytib kelsang, kechirmasman. Turkman ota 40 ta qamchi urganda, uzuringni aytib kelsang, boqmasman. Turkman ota 40 ta qamchi urganda, uzuringni aytib kelsang, boqmasman. Uzuringni aytib kelsang, boqmasman. Uzuringni aytib kelsang, boqmasman.